Assalomu alaykum. Aziz Zannigor Arfiyam kanalim kuzatuvchilari hamda hozirda kanalimda birinchi bora kirib, bu videomizni birinchi marta ko'rib turgan aziz yangi tomoshabinlar. Video boshidan shu narsani iltimos qilib qolardim. Hozirda kanalimizda videomizni birinchi marta ko'rib turganlar bo'lsa, ichilarda kanalimizni rivoji uchun shu video ostidagi podpisatsiya yoki obuna bo'lish deb yozilgan qizil yozuvni bosib, yondagi qo'ng'iroqchani bosib qo'yishlarini so'rab qolardim. Bu bilan sizlar bizni kanalimizni rivojiga o'z hissalaringizni qo'shgan bo'lasizlar hamda shu bilan birgalikda kanalimizda chiqayotgan va chiqadigan bundan keyin yangi videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Azizlar, o'rtacha 10 kundan beri video chiqarganim yo'q. O'tgan hafta ham zakaz oldim, lekin video qila olmadim chunki faqat zarur egalari kutayotgan zarur bo'lgan zakazlarni xalos uryapman. Aytib o'tganimdek, o'rtada ozgina dam olish qilmoqchiman. Shu uchun faqat odamlardan, klientlardan tushgan aniq oladigan mahsulotlarni xalos zakaz beryapman. Shu uchun yo'l akay uje egalariga yetib ketib qolyapti. Uygacha yo bitta yo ikkita, masalan 50 ball, 40 ball, 45 ball zakaz olgan bo'lsak, 5-10 ballarni qo'shib qo'yganimizda shu bitta ikkita tovar oshiqcha kelyapti xolos. Qolganlari yo'lni o'zi deylar, boshidan olganimizdan so'ng egalariga yetkazilyapti. Shu uchun video obzor qila olmayapman. Avvalgidek katta tovar kelmayapti, chunki aytib o'tgandek dam olyapman. Hozirda ham 3ta 60 balldan bekin 60 ball atrofida 3ta zakazimiz kelgan. Bulardan birinchisi Usmonova Donoxonni 5-chi shag zakazlari va biz hozir bu video orqali Usmonova Donoxonni 60 ballik zakazi bilan tanishamiz. Qani bo'lmasam ikkitasini korobkasini ochib yuborganman. Chunki 3ta korobka bilan ko'tarib kelish qiyin bo'ldi. Ham ichida bitta ikkita mahsulotlarimizni egalariga berganlarimiz ham bo'ldi. Срочно kutayotganlarga shu sababdan ikkita korobkamizni ochib yuborganmiz. Ichida bitta ikkita narsasini egasiga yetkazganmiz. Mana korobkamizni ochib oldik. Korobkamizni to'g'risi juda ham tovarni olgandan keyin yurishlarim ko'payib ketdi. U yoqqa bu yoqqa ko'tarib yurdim. Shu uchun ikkitasini ochib yubordim. Olg'ov-dolg'ov bo'lib ketibdi ichi ham. Xullas, zakazimizga bizga qo'shimcha ravishda hozirgi 2-chi katalog amalda va bizga keyingi 3-chi katalogimiz zakazimizga qo'shimcha ravishda berilgan. Bundan tashqari bizda 2-chi katalogimizni so'nggi obloshkasida erkaklar uchun men seriyasidan soqol olish ko'pigi hamda soqol olishdan so'ng ishlatiladigan maxsus tinchlantiruvchi gelimiz 67900 so'mdan bekin super narxda 2-chi katalogimizga kelgan edi va biz bundan zakaz berdik. Bizda penamiz bor edi, lekin mana bu gelimiz anchadan beri juda ham qimmat chiqyapti, 50 ming, 60 ming atrofida. Bizda men naborlarimiz ichida albatta bu gelimiz kerak bo'ladi. Shu uchun 67 ming so'mga ikkalasi bu juda ham arzon narx. Shu uchun bundan biz ikkita nabor zakaz berganmiz. Zakazimiz ozgina sozgina. Mana yana bitta men seriyasidan soqol olish ko'pigi hamda xuddi shu men seriyasidan soqol olishdan so'ng ishlatiladigan yuz terisini soqol olgandan so'ng tinchlantiruvchi после бритьясы, ya'ni geli. Bu yerda nakladnoyimiz, mana Usmonova Donoxonni nakladnoyi buklanib ketibdi. Va bundan tashqari bizni zakazimiz bor edi. Mana bunday chiroyli Arfiyam spochkalari. Buni ochsa bo'larmikin? Ko'ramiz, lekin bu ikkalasi ham zakaz. Yo'q, menimcha ochib bo'lmas ekan. Ochsak ochilganligi bilinib qolarmikin? Endi bilmadim. Bundan bizda ikkita zakazimiz bor. Mana ikkita buyurganmiz. Bu yerda spochkasi bilan sirg'asi bor. Endi buni ochishga urinib ko'ramiz. Qani? Lekin juda ham nozik klientiki. Ochishga urinib ko'rsak, ochib qo'ysak keyin nima bo'lar ekan? Hayronman. Juda ham ingichkagina, ozgina skochga o'xshagan narsa bilan yopishtirilgan bu narsani
ochishimiz menimcha to'g'rimas u, lekin sizlarga ko'rsatishim ham kerak. Mayli, ko'rsatmayman. Katalogimiz bor. Hozir katalogimizni o'zidan ko'rsataman sizlarga. Bu yerda ikkinchi katalogimiz olib kelgan edim. Mana aynan qaysi pochkaligini sizlarga belgilab qo'yganman. Mana aynan mana shu 129.900 so'mdan aynan mana shu spochka sirg'asi bilan hozirgi korobkamiz ichida kelgan 130 ming so'mdan zakaz berganmiz. Mana bu peynalar esa mana 63 ming so'm ekan, 67 ming emas ekan, yana ham arzon ekan, shu uchun zakaz beribmiz. 63.900 so'mga ham peyna ham posli britjani navor qilib olish imkoniyatiga ega bo'lganmiz. Faqat 2 dona oldik, chunki boshqa zakazlarimiz bor edi. Hozirga sizlarga ocholmagan spochkam esa yangi Aflame seriya Aflame kompaniyasidan yangi mahsulot. Ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli, juda ham nejniy bo'lgan ayollar uchun sevimli taqinchoq va bu yerda sirg'asi hamda spochkasi mavjud. Biz bundan ikkita mana zakaz berganmiz, lekin ochishning iloji bo'lmadi, chunki nozik narsa. Mana bunday juda ham chiroyli serebronli, ya'ni kumush rang, tilla rangda upakovkada mana 2 dona. Bu ikkalasi ham zakaz. Bularni mana bu yerga qo'yamiz. Shu uchun ochmadim, chunki juda ham ingichka, juda ham kichkina skotcha bilan yopishtirgan ekan. Ochsam qaytib yopishmay qolsa, endi klientlarga noto'g'ri bo'ladi. Bundan tashqari bizda Malakol Miyot seriyasidan sovunimiz. Aynan bu sovunimizni juda ham xaridorlari ko'p. O'zi kichkinagina sovun, lekin yuzimiz uchun judayam foydali, ayniqsa mana bunday sovuq qish kunlarida yuzlarimiz quruqshashi, yorilishi, shunga o'xshash holatlar kuzatiladi. Shunaqa vaziyatlarda bu sovunlarni judayam bizga yordam beradi, yuzimizni namlantirib, oziqlantirib beradi. Va bu sut va asal seriyasidan 75 grammli sovunimiz 22.900 so'mdan katalogimizda kelgan. Qarabdan bu yoqqa olib olaman. Va yana bizda Kamchatka sovunimiz. Balımız 50 bal qilishimiz kerak edi. O'sha uchun bir balmikin yetmaganda sovundan urganman. Kamchatka sovuni Discovery seriyasidan. Bundan tashqari talqimiz bor ayollar uchun. Ayollar uchun emas, bolalar uchun ham, erkaklar uchun ham birdek bo'laveradi. Yalpi ziyatni ifor beruvchi talqimiz onlayn eksklyuziv takliflarimiz. Lekin onlayn takliflarimizda 26.900 so'mdan kelgan. Va yana bizda bu yerda kontrimiz, zakazimiz bor edi. Hozir bizda mana bu nima deydi, spochkalarimiz, Malakol Miyot sovunimiz hamda mana bu kontrimiz bitta odamni zakazlari. Bu kontrni ochmayman, chunki juda ham nozik narsa. Lekin bundan o'zimda 3 ta 4 ta bor edi, lekin klientim aynan boshqa rangini, boshqa turini tanladi. Shu uchun zakaz urdim. Puli 35.900 so'm. Rangini ochib o'tirmayman, chunki aytib o'tganimdek nozik narsa, qo'q sindirib qo'ysam to'lab o'tirishimga to'g'ri keladi. Va yana bizda 5-chi shagimiz bo'lganligi uchun kompaniyaning startovi programmasi, ya'ni siz kompaniyada ish boshlaganingizdan so'ng 6 ta katalog davomida ketma-ket zakaz olsangiz, kompaniya sizni o'zingizni tiklab olishingiz, o'zingizga oborot chiqarib olishingiz yoki shunga o'xshash, xullas sizni biznesingizni yo'lga qo'yib olishingiz uchun maxsus mana bunday qimmatbaho sovg'alar bilan, har pog'onama pog'ona ko'tarilgani singari sari qimmatroq sovg'alar bilan sizni taqdirlaydi. Va bizda 5-chi shagimizda Mr. Jardani Aqua erkaklar tualet atiri 5-chi shagimizga berilishi kerak edi. O'tgan katalogda xabaringizlar bor. Undan oldingi katalogda Jardani Aqua atirimiz bo'lmagan edi. Faqat Mr. Jardani emas, Chardonnay Gold Essence tomchilik 30'ligini oldik. O'tgan katalogda esa Chardonnay Gold Man qimmatbaho duxiyimiz keldi. 5-chi agimizga mazza qilib urib oldik 4-ta 5-ta. Bu katalogimizni boshida ham urganimizda o'sha Chardonnay Gold Man tushayotgan edi 5-chi agimizga. Lekin biz u afsuski katalogni boshida zakazimizga to'lov qilolmadik. Zakazimiz kuyib ketdi. Yana bir marta urdik, yana kuyib ketdi. Xullas, bu uchinchi marta urishimizda oxiri imkoniyat qilib to'lov qildik va Mr. Jardani duxiyimiz, Mr. Jardani Aqua duxiyimiz evaziga, o'rniga 5-chi shak sovg'a sifatida 30.900 so'mga oldik. Bundan tashqari kompaniyaning hozirda yana ham yaxshi imkoniyatlari bor. Ya'ni
Kampanya hazır bizge 20 min som poşta geçe, 23 min som ofis geçe ve 28 min som üy geçe. Dastlabki hizmetiga to'lov qilishimiz kerak. Lekin hozirda kompaniya bizga shunday imkoniyatlar beryaptiki, hamma mahsulotlardan qo'yapti. Pomadalar, qalamlar, tushlar, tellar, paletkalar, taral kremlar, tuxiylar, xullas hamma tovarlardan har xil turlardan qo'yapti. Kimga qaysiniz ma'qul kelsa, masalan, yo'l kira to'lamaslik imkoniyati bizda bo'lyapti. Ya'ni men eng arzonini tanladim chunki zakazimiz ozginagina. 37 ming so'm ekan, 33 ming so'm ekan, 33 ming bo'lish kerak, 33900 so'mga mana shu Optifresh ayollar uchun tish pastasini 33900 so'mga olganligim uchun bu zakazimizni pochtani o'ziga urganman, pochtani o'zidan oldim. 20 ming so'm yo'l kiram yonimga qoldi, ya'ni men 20 ming so'm yo'l kira to'lamadim, tish cho'tkasini 34 ming so'm, 33900 so'mga olganligim uchun. Agar shunchaki yo'l kira to'laganimda 20 ming so'm shunchaki havoga uchib ketardi. Lekin yoki dastlabkiga to'lagan bo'lardik. Lekin biz dastlabkani tekin bo'lishi uchun tish cho'tkasini 33900 so'mga oldik. O'zi tish cho'tkamiz yo'l kira evaziga olmagan holatlarimizda ham 33000 so'mdan, 35000 so'mdan, 40000 so'mdan kelar edi. Shu uchun bizga yo'l kiramiz tekin bo'lgani uchun aynan eng arzon mahsulot, hozirda yo'l kirani evaziga qo'yilgan mahsulotlar ichida eng arzoni tish cho'tkasi bo'lyapti. Shu uchun aynan shuni tanladik. Azizlar, bu yerda bizi toshini esimde yok. Lekin o'sha 55 balu bu yerda mana bunimiz bor 4 bal bo'lsa kerak. 59 yoki 60 ballik zakazimiz. 50 bal zakaz o'rganmiz. 5 balga shagimiz tushgan va yo'l kiramizga 33900 so'mga, menimcha 4 bal bo'lsa kerak, 4 balga tish cho'tkasini olganmiz. Bu yerda bizi 59 balli zakazimiz Usmonova Donoxon ismli konsultantimizniki. Aynan ana shu konsultantimizning nomiga kelgan zakazlar. Buni ichida o'quz zakazi ham bor, men zakazim ham bor. Mana bular o'quzniki, qolganlari o'zimniki. Xullas azizlar, videoyimizni asosiy mavzusi aynan mana shu zakaz va bunaqa zakazdan bizda yana ikkitasi bor. Faqat ularni korobkasini ochib o'rganman. Ochiq holatda va albatta keyingi videolarni kuzatib boringlar. Anchadan beri 10 kundan beri video chiqarmayotganligim uchun har bitta zakazni alohida-alohida video qilib chiqarib beraman. Chunki anchadan beri videolarimiz chiqmadi va prosmotrlarimiz soni ham ancha tushib ketdi. Shu uchun bugun astoydil vaqt topib shu 3-ta 4-ta video olishga qaror qildik. Hozir 2-ta to'liq zakazimiz bor. Undan tashqari 1-ta yarimta zakazimiz bor. Iloji bo'lsa o'sha 1-ta yarimtani ham aloqada chiqaramiz yoki 1-ta yarimtani ham biron bir zakazga qo'shib yuboramiz. Azizlar, e'tibor uchun kattakon rahmat. Videoda ostida qo'ygan like uchun alohida yana rahmat va albatta kanalimizga podpiska bo'lib tomosha qilayotganlarga alohida tashakkur deb qolaman. Chunki birgina o'sha qizil yozuvdagi podpisatsiya yozuvini bosib qo'yish bilan siz kanalimizni rivoj uchun ancha hissa qo'shgan bo'lasiz va albatta nima deydi, insondan yaxshilik qoladi, sizdan ham yaxshilik qolsin. Sizdan bizga foyda bo'lsa, albatta sizga ham kimdandir foyda bo'ladi, balki bizdan, balki boshqasidan. Yaxshilik hech qachon yerda qolmaydi. Azizlar, e'tibor uchun rahmat. Keyingi videolarni ham kuzatib boringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, doimo sog' bo'linglar.